Islam Mebel sexida 10 ga yaqin stol stullarimiz ishlab chiqariladi. Sizlarga hozir qisqacha обзор ni keltirib ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda 2 kishilik качеля larimiz mavjud. Buni 1 kishiligi ham bor, china качеля larimiz ham mavjud. Hozir tayyor yo'qligi uchun qo'ya olmadik. To'shaklarni ham ko'ringlar, yumshoq qilib qilingan, чтобы трубasi botmasligi uchun стойка larni baland qilib и baquvvat qilib qilingan. Uchlik стенка da qilingan, 32 lik трубаdan. Endi bu yoqqa keladigan bo'lsak, bu yoqda deko fasonimiz eng ko'p sotilgan, eng ko'p trendda turgan 6 kishiligi bor. 6 kishilik размер i, stol размер i 90 ga 1.40 bo'ladi. 7 xil rangda bor. Takkitaligimiz bo'ladi молочный цвет dan. Молочный цвет imiz ham juda ham сочный, ko'rib turganingizdek. Buni размер i 90 ga 2 metr bo'ladi. Xudo xohlasa, bemalol o'tirishaveradi. A bu yoqda уже Kobra modelimiz. Bunisi dekodan sal o'tirishi qulayroq, размер i kattaroq, здоровый roq akalarimiz bo'lsa ham bemalol o'tiraveradigan. Bu yoqdan bu yoqqa qarab narx qimmatlashishni boshlaydi. Byudjetiga qarab turib sotib olinaveradi. Afina modelimiz. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli to'qilgan. Ranglari yog'och rang deyiladi. Zich to'qilgan, juda ham baquvvat to'qilishlari. Oynalari 100% hammasida каленый qilib beriladi. Rim modelimiz ko'proq oshxona yoki restoran, kafelarga ham juda ham zo'r tushadi. To'qilishlari juda ham ajoyib. Мокрый цвет dan buni ham baquvvat qilib, zich qilib to'qishgan. Сырьё miz alohida tema. 3 yil garantiya beramiz. 3 yildan 5 yilgacha. 3 yil quyoshda turishiga, 5 yil salqinda turishiga garantiya beriladi. Buni размер i 90 ga 220 bo'ladi, sal kattaroq gabarit, shuning uchun. Stolimizda har xil shakldagilar mavjud. To'rtburchak deysizmi, овальный, mana bunaqa dumaloq kerak bo'lsa, bu 8 taligimiz bo'ladi. Ореховый rangidan Izabella, o'sha trenddagi stol stulimiz. Bu обязательно to'shagi bilan, orqa спинка si, сидушка si bilan bo'ladi. Bu ham to'qilishi juda ham zich, baquvvat qilib to'qilgan. Xudo xohlasa, ancha yil xizmatingizni qilishadi. Izabellamiz o'sha 10 ga 1. Bu stol размер i katta, 90 ga 280 bo'ladi buni размер i. Oynasi обязательно bo'ladi. Bitta целый bo'ladi oynasi, ikki bo'lakdan emas oynasi. Bu cho'ko rangi. Eng ходовой, eng ko'p sotiladigan mana shu cho'ko rangi bo'ladi. Uncha muncha changni bilintirmaydi. Endi bu yoqda уже yangiliklarimiz boshlandi. Bizda bu yangi qo'shildi. Chanel modelimiz. Chanel modelimizni juda ham zich qilib to'qilgan. Полностью трубка dan to'qilgan bo'ladi. Sochlarini otilgan, ko'ringlar, juda ham chiroyli. Buni ham stolning размер i 6 talik, 90 ga 160, 100% каленый oyna bo'ladi. Oynasi mana, baquvvatligini ko'rishingiz mumkin. O'sha Chanel modelimizni ореховый цвет, faqat ozgina to'qilishi boshqachasi. Lekin bir xil, amarant. Avangarddan deyishadi buni. Hamma joyda o'zi har xil aytishadi. Stolni ham ko'ringlar, stol ham alohida tema, полностью to'qilgan bo'ladi. Oynasini qo'ymadik, чтобы uni ko'rish uchun. Размер 90 ga 160 buniki ham. Bunda здоровый roq, yo'g'onroq, semizroq akalar bo'lsa, bemalol qiynalmay o'tirishadi. Bu ham to'shagi bilan bo'ladi, как положено. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Toshkent, Samarqandgacha bepul доставка qilib beramiz. U yog'i kelishilgan holda. Kimga shunaqangi to'qima stildagi stol stullar kerak bo'lsa, Islam Mebelga murojaat qiling. Biz qisqa muddatda bitkazib, yetkazib beramiz.